Diskani dumalog'i dirdimu, endi haqiqiy diskani dumalog'i bo'ldi, akalar. Buni ko'rmasanglar bo'lmaydi, mana qaranglar. To'xta, to'xta, to'xta. Voy, Okey, voy. Bitta layk bosib qo'ying. Qo'limga bekorga metro olmaganman. Mana buni ko'rib, просто hayron qolasiz. Ne'matlik tepasidan ko'rsin, tepasidan. Voy, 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 voy. Kuzovdan. Nechi ko'ryapsiz? 10. 10. 10. Dinozavr bo'lib ketdik. Bu dinozavr. Mana заводской. Заводской lik. Заводской, ko'ryapsizlar. Endi orqasidan просто ko'rsataman, aka. Bitta yurakchani bosib qo'ying, bizga motivatsiya bo'ladi. Mana qaranglar. Qilayotgan ishimizdan juda ham xursand bo'lamiz. Sababi Li bo'yicha birinchi bo'lib anu qadamni bosib beryapmiz-da. Shunaqa. Уже licha akalarimga oson bo'lib qoladi. Body kit qilish, mana bunaqa formalar berish. Oldini ko'rsataylik. Bitta orqani ko'rsatinglar, turini qaranglar. Ko'chada yuribsizu, yurganingizda u hammani ko'zi sizdada. Mana qarang, spoiler arka bo'ladi, bu qisman yopiladi. Ha, bu yopiladi. Hozir sal xunuk ko'rinayotgan bo'lishi mumkin, lekin arkadan keyin go'zal bo'ladi. Men yutdim, aka. Men yutdim. Yutadigan kunim bor ekan. Ikkiga ko'p поддержка berishdi va ko'pchilik xohlagan o'sha ikki qo'ydik. Xullas, bu смело bo'ladi, ursangiz ham sinmaydi. Qara, bitta narsa. Hop. Manga ochiq gap, кованный karbon yoqadi. Sangachi? Endi to'g'ri, кованный karbon eskidan o'zi zo'r bo'lib kelgan, lekin men shu yerda ozgina o'zgartirish kiritlik deyapman. Klassik karbon qilsa zo'r bo'lmaydimi? Bo'ldi. Klassik karbon 1, Hop. кованный karbon 2. Ya'ni 2 maniki. Mana shuni karbon qilish kerak-ku. Mana bunaqa qolib смола dan bo'ladi и karbondan bo'ladi. Xullas, полный body kit bo'ladi. Mana bunicha yana bitta ko'rsatay. Menga shunaqangi yoqib ketyapti. Li haydaydiganlarga hammaga shu videoni jo'natib tashlang. Hali 100% tayyor bo'lmadi. Mana menga полный kuzov Vitsa 210 mikronligidan urganmiz-ku. Tayyormi mashina? Tayyor, egalariga topshiramiz. Aka, videoga bitta layk bosib qo'ying, bir yoki ikki. 2 manga. Bir sanga.